Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Sizlarga yana yangilik. Yangilik ham bombalardan biri. Mana bu chaponchani qarang. Paxtalik chaponlarning ichiga innovatsiya bo'lyapti. Yana yangisi chiqqan, yana yangi materialdan tikilgan. Qo'l qaviq, paxtalik. Mana buni qarang, tagi yashil, usti серый cha bodom gul. Ha. Ichiga kissachalari bilan juda ajoyib turayotgan choponcha. Zo'r tikilgan ekan. Issiqqina paxta, toza paxta qo'yilgan, qo'l qaviqda sifatli tikilgan. Sifatli, mana sifatligi chaponni sifatli ichidan ma'lum. Ichiga ham bir xil qaviqlari o'tadi, mana bunday choklari чётки, аккуратно turadi. Biron joy ochilgan, yirtilgan, yorilgan joyi yo'q. Chaponchani qarang. Ajoyib chaponcha. Marhamat qilasizlar. Yangiliklar doim bizlarda.